Issiqni ko'ryapsizlar, a? Hech qachon u bo'lib ketdi, bu ketdi demanglar. Alloh aytadi hadis qudsiyda. Man deydi. Zamonman deydi. Zamonni so'kadilar deydi. Bu nima degani? Zamonni har bitta holati Allohning xohishi bilan bo'ladi. Bugungi 37 mi, ertaga 42 mi, 52 mi, 55 mi, 70 mi, buni Alloh hal qiladi. Hech kim hal qila olmaydi. Isib ketgan kuni Allohim bundan oshig'iga toqatimiz ko'tarmaydi. Ko'taradi. Ko'tarmaydi. Ko'tarmaydi. 5 gradus qo'shib qo'ysa hozir. Dunyoda ko'ryapsizlar nima bo'lyapti. Odamlar Alloh deyishdi o'rniga yalang'och bo'lib suvga tushib yotibdi. Mana ko'rdim, yangi dunyo yangiliklarida internetda. Erkak ayol suvga tushyapti. Suvingni qaynatib yuboradi Alloh xohlasa. Suvingni qaynatib yuboradi Alloh. Dengizingni qaynatib yuboradi Alloh. Biz Allohga aytaylik. Alloh bizni eshitib turibdi, mana hozir ma'ni sizni hammamiz bilib turibdi. Qalbimizni bilib turibdi. Allohga aytaylik. Alloh rahim qilgan. Bundan oshig'iga chidamaymiz deydi. Yonib ketdim, tutab ketdim. Men uyimda konditsionerni friyonini qaynatib yuboradi ishonib. Qiyomatda dimog'imiz qaynaydimi? Qaynaydi. Qaqa qaynamaydi. Ilohim o'sha qaynaydiganlar qatorida bo'lmaylik.